Oltin to'pni nomunosib sohiblari 2010-yil 22-may kunida Chempionlar Ligasi finali doirasidagi uchrashuvda Bavariyani Inter mag'lubiyatga uchratadi va shu orqali treblga erishadi. Oradan 2 oy o'tib Gollandiya terma jamoasi Ispaniyaga jahon chempionati finalida alamli tarzda mag'lubiyatga uchraydi. Ushbu ikkala jamoalarning eng asosiy yulduzlaridan biri esa Wesley Sneijder edi. Ammo sovrin Chempionlar Ligasidan chiqib ketgan va jahon chempionatida bitta ham gol urmagan Leo Messiga nasib etadi. 2013-yilda Bavariya Yevropani zabt etadi va yutish mumkin bo'lgan barcha sovrinlarni qo'lga kiritadi. O'shanda Jupp Heynckes jamoasining asosiy mexanizmi Frank Ribéry edi va u Fransiya terma jamoasida o'ynar edi. O'sha mavsum u 39 ta o'yinda 16 ta gol urib, 15 ta assist amalga oshiradi va ko'p futbol mutaxassislari tomonidan oltin to'p uchun asosiy nomzod sifatida e'tirof etiladi. Eng qizig'i o'sha yil Chempionlar Ligasidan chiqib ketgan va La Ligada chempion bo'lmagan Cristiano Ronaldoga oltin to'p beriladi. 2020-yilda pandemiya bo'lgani hammamizning esimizda. O'sha futbol mavsumining eng muhim haylayti Bavariya va Barselona uchrashuvidagi hisob edi. Ammo aynan lockdown bo'lgan yil eng muhim individual sovrin berilmagan va o'sha mavsumda Robert Lewandowski barcha musobaqalarda 47 ta uchrashuvda 55 ta gol urgan. Tasavvur qiling, inson o'z hayotidagi eng zo'r mavsumini o'tkazgan va barcha raqiblarini ortda qoldirgan. Lekin aynan o'sha yili oltin to'p berilmagan. Juda alamli bo'lsa kerak, to'g'rimi?